Salondan 5200 dollar arzoniga 255 million turadigan Chery Arrizo 6 Pro avtomashinamiz valyutada hisoblagan vaqtda 21 ming dollar bo'ladi. Gazni bos Buxoro kanali obunachilari uchun salondan 5000 dollar arzoniga mana shu ko'rib turgan Arrizo 6 Pro Comfort avtomashinamizni berib yuboramiz. Sizlar uchun bonusiga Toyota yangi yumshoq мягкий ballonlar o'rnatib qo'yilgan tayyor holatdagi avtomashinamiz. Kraskalar avtomashinamiz родной holatda, salon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ideal holatda turgan avtomashinamiz, yangi salondan chiqqan avtomashinadan qolishadigan joylari yo'q. Кожаный сиденье larda to'rtta стильный обогрев lar mavjud, rullarda ham обогрев lar mavjud. Muzlatgich so'raganlar uchun avtomashinamizda muzlatgichlar ham mavjud. Bu avtomashinamiz Intelligent bilan farqi faqatgina bittagina lukida farq qiladi. Xo'sh, 24-yilda ishlab chiqarilgan Chery Arrizo 6 Pro avtomashinamiz atigi 9000 kilometr yurgan родной holatdagi avtomashinamiz. Gazni bos Buxoro kanali obunachilari uchun 16 ming dollarga mana shu ko'rib turgan avtomashinangizni berib yuboramiz. Xohlasangiz avtokredit, xohlasangiz naqd ko'rinishda bemalol xarid qilib olishingiz mumkin. Bizani kuzatishda davom eting. Bundanda yaxshi avtomashinalar doim bizning kanalda bo'ladi.